Yeter, сука ni. Чебурка. Bos. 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 Bos, Max. Bos. Ha. Bos. Bos. Manimcha, itam sizga "Bos" deyapti-yu. Bos demasdan telefonni itga berib, o'zingiz bosing, брат. Chiya bo'ri ikki nuqta. Участковый haramiga jo'natinglar shu videoni. It aytyapti, tayoq bilan ur. It aytyapti, aka, majburlamang, qo'rqyapman. Itingizga ko'proq anorni suvini bering, yuragi baquvvat bo'ladi. Bir pas jim tura olasizmi, yo'qmi?